assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar e, men iqtisodiyot va buxgalteriya hisobi kafedrasi assistenti Rahim umida rabimovnaman bugungi moliya fanimiz bo'yicha moliyaviy siyosat mavzusi haqida gaplashmoqchiman demak mavzuimiz ikki qismdan e, iborat ikkita savolni ko'rib chiqamiz birinchisi moliyaviy siyosatning mazmuni va prinsiplari ikkinchisi moliyaviy siyosatning tarkibiy qismlari biz bu mavzuda bir qancha tanh atama va iboralardan foydalanganmiz ya'ni siyosat siyosatning turlari va prinsiplari hamda siyosiy elementlar haqida gaplashamiz avvalo sizga ozgina moliya atamasi haqida tushuncha bermoqchiman moliya atamasi yalpi ichki mahsulot va milliy daromadni taqsimlash asosida markazlashgan va markazlashmagan pul fondlarini shakllantirishi ishlatilishi bilan bog'liq bo'lgan munosabatlar majmui hisoblanadi endi bevosita mavzuimizga qaytadigan bo'lsak moliyaviy siyosat atamasini avvalo ta'rif berishdan oldin siyosat atamasiga ta'rif berib o'tmoqchiman siyosat asl ma'nosi grekcha politika so'zidan olingan bo'lib davlatni boshqarish san'ati degan ma'nolarni anglatadi har bir e, moliyaviy kategoriyada elementlar mavjud bo'lganligi sababli siyosiy elementlarga ozgina to'xtalib o'tmoqchiman siyosiy elementlar deganimizda bu jamiyatning hayotiga oid bo'lgan asosiy vazifalar maqsadlar belgilanadi ikkinchi elementida esa istiqbolni aniqlash ya'ni kelajakdagi rejalarga asoslangan holda natija beradigan chora tadbirlarni aniqlash hisoblanadi va uchinchi elementida o'sha aniqlangan chora va tadbirlarga muvofiq vazifalar belgilanadi endi davlat siyosatiga to'xtaladigan bo'lsak davlat siyosati davlatning o'z funksiyalari va vazifalarini amalga oshirishga qaratilgan hamma yo'nalishlar chora va tadbirlar yig'indisi moliyaviy siyosat o'sha davlat siyosatining bir bo'lagi hisoblanadi hamda e, bunda mavjud resurslarni jalb qilish ularni taqsimlash hamda ishga solish va so'nggi bosqichida nazoratini olib borishga qaratilgan chora tadbirlar yig'indisi hisoblanadi biz o'z navbatida moliyaviy siyosatning vazifasiga to'xtalib o'tishimiz kerak moliyaviy siyosatning vazifasi u yoki bu iqtisodiy ijtimoiy rivojlantirish davlat rejasini yoki chora tadbirlarini amalga oshirish bilan bog'liq bo'lgan vaziyatda resurslarni ta'minlashdan iborat hisoblanadi moliyaviy siyosatning o'zi ham bir necha siyosatlarni o'z ichiga oladi bu byudjet siyosati soliq siyosati baho siyosati investitsiya siyosati pul siyosati bojh siyosati kredit siyosati va sotsial moliyaviy siyosat hisoblanadi bu moliyaviy siyosatning barcha qismlarga biz keyingi mavzularimizda to'laroq to'xtalib o'tamiz shuning uchun unga qisqacharoq ta'rif berib o'tmoqchiman moliyaviy siyosatning bir qancha bosqichlari mavjud va bu qaysi bosqichlardan iborat ibo, birinchisi moliyaviy munosabatlarni rivojlantirishda ilmiy asoslangan konsepsiyani ishlab chiqish ikkinchi bosqichda istiqbolda va joriy davr mobaynida moliyadan foydalanishning asosiy belgilangan yo'nalishlarini belgilab olish hisoblanadi va uchinchisi qo'yilgan maqsad va vazifalarni amalga oshirishga qaratilgan amaliy hatti harakatlar chora tadbirlarni ko'rish hisoblanadi endi o'z navbatida moliyaviy siyosat ikki bosqichga bo'linadi ya'ni bu bosqichlarni qanday belgilaymiz uning hal qilinishi kerak bo'lgan vazifalar va murakkablik xarakteridan iborat <laughs> bo'ladi bunda biz moliyaviy strategiya hamda moliyaviy taktikaga bo'lamiz shu narsaga alohida to'xtalib o'taylik moliyaviy strategiyaning o'zi nima moliyaviy strategiya korxonani moliyaviy resurslar <laughs> bilan <laughs> ta'minlash uchun tuzilgan asosiy rejaga aytiladi shu navbatda moliyaviy strategiyaning o'zi ham ikkiga bo'linadi ya'ni asosiy moliyaviy strategiya va ikkinchisi moliya operativ moliya strategiyasi nega aynan bu narsani ikkiga bo'lishimiz kerak chunki moliyaviy strategiya uzoq muddatga mo'ljallangan bo'ladi lekin mamlakatda mavjud bo'lgan vaziyat yoki qandaydir holatlardan kelib chiqqan holda unga корректировка kiritish kerak bo'lgan bo'lsa operativ moliya strategiyasi bunda qo'llaniladi moliyaviy taktika moliyaviy taktika bu strategiya belgilagan vazifalar jamiyatning rivojlanishini konkret bosqichlari moliyaviy munosabatlarni tashkil etish usullari orqali amalga oshiriladi bugungi mavzuyimiz qisqacha shundan iborat edi endi keling unga xulosalar beraylik mavzuyimizdan moliyaviy siyosat moliyaviy siyosatda hozirgi bosqichda davlatning moliyaviy siyosati nimalarga qaratilganligiga e'tibor qarataylik birinchisi ijtimoiy ishlab chiqarish samaradorligini har tomonlama oshirishni hisobga olgan holda aholining turmush tarzini yaxshilashga qaratilgan ikkinchisi tadbirkorlarning huquqiy mustaqilligini ta'minlash uchinchisi aholining kam ta'minlangan qatlamini ijtimoiy himoya qilish biz bilamiz aholining kam ta'minlangan qismiga pensionerlar ko'p bolali oilalar talabalar kirishi mumkin to'rtinchisi daromadi cheklangan xizmatchilarni ijtimoiy himoya qilish beshinchisi yangi moliyaviy strategiya ya'ni bunda bozor munosabatlarini rivojlantirish tovar mahsulot bozorini işçi... ishchi va kapital bozorini <laughs> rivojlantirishdan iborat 6 oltinchisi jamiyatning ijtimoiy iqtisodiy hayotiga moliyaviy ta'sir ko'rsatish ya'ni bular soliqlar orqali moliyaviy bozorni uslublari orqali ta'sir ko'rsatish hisoblanadi 7 yettinchisi pul muomalasini tartibga solish 8 sakkizinchisi iqtisodiyotni jahon andozalariga yetkazish maqsadida investitsiyalarni jalb qilish ayniqsa xorijiy investitsiyalarni jalb qilish hisoblanadi to'qqizinchisi qimmatli qimmatli qog'ozlar bozorini rivojlantirish hisobiga korxonalar iqtisodiy salohiyatini oshirish va o'ninchisi sug'urta tizimini rivojlantirish yangi sug'urta tamoyillarini kirgizish hamda uning samaradorligini oshirish uchun huquqiy iqtisodiy asoslarni kengaytirish va kuchaytirishdan iborat bugungi mavzumiz shundan iborat edi keyingi darslarimizda uchrashguncha